Assalomu alaykum azizlar. Milliy telekanalda maxsus vazir kabinetidan suhbat. Assalomu alaykum vazir janoblari. Alaykum assalom. Bayram muborak bo'lsin. Sizni Milliy telekanalda M kokteylni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat, salomat. Endi sizni huzuringizga hamma muammolarni aytib kelsa kerak, men kokteyl bilan keldim. Bayram rahmat. Bilan. Salqingina. Rahmat. O'tirsam bo'ladimi? Marhamat, o'tiring, marhamat. Albatta. Endi vazir huzurida xabarim ham bo'lmaymiz. Hayajondaman, tabiiy holat. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz salomatmisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, yaxshi. Bayram arafasida eng ko'p ishlaydiganlar albatta san'atkorlar bo'ladi. Madaniyat vazirligi uchun har bir tinch kun bayram. Albatta, tinch yurtga to'ylar yarashadi, bayram yarashadi. Va hozir mana shu kabinet atmosferasiga kirib keldimda bir savol tug'ildi. Xonangizda o'tirganingizda xirgoya qilib turasizmi bir qo'shiqlarni? Albatta. Stollarni chertib o'tirib olib, ha? Bu siz iloji yo'q, albatta. Qaysi qo'shiqni aytasiz mana shu o'tirganingizda o'zingiz uchun? Har qanday qo'shiqni ijro qilaman, lekin qanaqadir ko'pincha shu ko'nglimga o'tirib qolganmi yo bir xotiramga o'tirib qolganmi? Dutor chalib o'ltirsam, yorim keldi yonimga. Dutor chalib o'ltirsam, yorim keldi yonimga. Shirin so'zini qilib o't soldi jonimga. Shirin so'zini qilib o't soldi jonimga. O qilding ey. Ko'proq mana shu qo'shiq hamrohlik qiladi bu kabinetda. Qolaversa siz dutor chalib o'tirganingizda yoringizdan tashqari hamkasblaringiz ham kelsa kerak bu xonaga. Albatta, yorimdan tashqari emas, faqat hamkasblar keladi. Bizni qiziqtirgani hamkasblaringiz mana shu kelib bir ijodiy maslahat qiladi, boshqa qiladi, yangi qo'shiqlarni bir siz bilan rejalashtirsa kerak. O'sha kimdir oxirgi marta kelib bir chiroyli taronasini jonli ijroda mana shu xonada ijro etib berganini esda olasizmi? Ijodiy masalalar emas, ko'proq bu xonada mana shu ish yuritish nuqtai nazaridan tashkiliy masalalar ko'proq bo'ladi, lekin nima bo'lishidan qat'iy nazar albatta san'atkor hamkasblarimiz tashrif buyurishadi. Bittasini ayta olmayman, deyarli ko'p o'zimni do'stlarim, ijodkor ukalarim tashrif buyurishadi. Xalq sevgan Ozodbek Nazarbekov. Endi oldinlari biz sizga Ozod aka deb murojaat qilgan bo'lsak, hozirgi kunda endi mana kabinetingizga kelib Ozodbek Ahmadovich deb murojaat qilamiz. Eng cho'qqiga chiqqaningizda bu lavozim berildi. Bu juda zo'r, bu vazifa juda bir mas'uliyat talab qiladi. Va bizni Milliy telekanalimizni bosh muharriri Sardor Komilov har doim aytadilarki, haqiqiy ijodkor rahbar bo'la olmaydi deb. Chunki ijodiy erkinlik, ijodiy telbalik kechalar unga uyqu bermaydi deb. O'sha ijodiy erkinlikni inson qumsaydida haqiqatan ham. Aynan sizni ovozingiz, shirasi, bir iste'dodingiz turibdi va bundan foydalanilmayapti. Hech bo'lmasa o'zingiz uchun yiliga bitta qo'shiq chiqaryapsizmi? Nima uchun biz Ozod akani yo'qotib qo'ydik? Bugun o'zi Ozod aka deb murojaat qilsam bo'ladi. Albatta, albatta. Albatta. Shuning uchun Boburjon qaysidir ma'noda bir hozir yaramga tuz sepgan degan bo'lyapti savollaringiz. Buni ijod ahli haqiqatda bu iste'dod inson bilan birga tug'iladi. Iste'dodim bor bo'lsa albatta u meni aslimda mavjud. Qaysi yo'nalishda ketishingizdan qat'iy nazar iste'dod o'zini haqqini talab qiladi baribir egasidan. Ya'ni tinch qo'ymaydi, ya'ni egasini hech qachon. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, byurokratiya va ijod. Bilas, byurokratiya ko'proq aniqlikni talab qiladi. Ijod chegarasiz bir kengliklarni talab qiladi-da ijod. Ya'ni buni bir so'z bilan aytganda erkinlik. Har kuni o'zim bilan o'zim kurashamanki, o'sha ijodkor Nazarbekov bilan bugungi rahbar Nazarbekovning o'rtasidagi o'sha tafovut bir-biri bilan kelishmaslik holatlari bugun mavjud menda. Lekin shunga qaramasdan ijod baribir o'zini haqqini olyapti mendan. Qaysi ma'nodaki, o'sha mana shu rahbarlik lavozimiga kelganimdan beri 10ga yaqin xomaki loyihalarni hozirlab qo'ydim. Xursandchiligim shuki, xomaki narsalarim bor va bu asarlardan umidim ham juda katta.
katta. Ya'ni hurmatli prezidentimizni Oliy Majlisga va xalqimizga bo'lgan murojaat nomalarida ilgari surilgan g'oyalar to'g'risi menda bir tomoni juda ham yana qulay tomoni borki, o'sha har davlat rahbarining ma'ruzalarida, umuman jarayonlarni, bugungi siyosiy jarayonlarni ham kuzatib, qanaqadir ijodiy javob bergim keladi mana shu voqealarga. Va doimiy bu immunitet menda azaldan bor o'zi. Tarixga nazar solishimiz kerak degan bir g'oyalari meni mana shu Mendurman Jaloliddin klipini ijod qilishga undadi. Mana shu oxirgi murojaatnomada dan yana bir ilhom oldimda, jadidlar hayotini aks ettirgan bir asar yaratish. Ya'ni o'sha Mendurman Jaloliddin loyihasi darajasidan past bo'lmagan darajada o'sha jadidlar hayotini aks ettirgan, demak bir loyihani amalga oshirishga hozir bel bog'laganman. O'ylaymanki, mana shu yanvar oyida bizga bir muncha agar ta'til berilsa, mana shu ta'tilda bu loyihani albatta oxiriga yetkazib xalqimizga taqdim etamiz. Biz chin dildan tilab qolamiz ta'til berilishini. Sahnani sog'ingandirsiz. Albatta, albatta. Ijodkor odam, to'g'risini aytaman, bir daqiqa ijoddan to'xtamaydi. Bir daqiqa. U xayoliy hayot. Hurmatli prezidentimiz ko'p ta'kidlab aytadilar. O'sha inson o'zi topshiriqni bajarayotganda ham unga ijodiy yondashuvi o'sha topshiriqni sifatiga albatta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Uni o'sha belgilangandek bajarish ham mumkin yoki o'sha topshiriqqa ijodiy yondashib uni mukammal, yanada mukammal qilib, yanada bir xalqqa ko'proq manfaat tegadigan shaklda ham buni amalga oshirish mumkin. O'sha boyagi Sardorbekning fikrlaridan men qo'shilmayman bu fikrga. Sababi unda Zahiriddin Muhammad Bobur yaxshi shoh bo'lmagan deyishimiz kerak edi. Mana boringki oddiy Sharof Rashidov adabiyotga oshno bo'lgan bir rahbar, ya'ni davlat rahbari. Bugungi zamondan misol keltirsak, o'zingizni aytishimiz mumkin. Misol keltiradigan bo'lsak, yo'q, bunga demoqchi bo'lganim misollar juda ham ko'p. Biz ham bugun sizga aynan atmosferani yaratdikki, nima demoqchimiz bu gapimiz bilan? Kabinet bilan sahna bir qadam. Sizni hammasi qo'l ostingizda. Siz ham ijod qilishingiz kerak, o'zingiz aytganingizdek. Eplasa bo'ladi dedingiz, ya'ni fikrga qo'shilmadingiz yuqoridagi fikrga. Shunday ekan, keling bugun mana shu kabinetdan sahnagacha shu bir qadamni bossangizda biz sizdan bir chiroyli qo'shiq eshitsak sahna. Xo'p, bajonidir. Albatta. Rahmat. Akşam çağda uyga talarmışlar Kuyaş batken tarafge karab kalarmışlar Güller akşam çağda uyga talarmışlar Kuyaş batken tarafge karab kalarmışlar So'y barchasi subhidan sal imanib nozlanib quyoshni kutarmish sharq tomonga yuzlanib So'y barchasi subhidan sal imanib nozlanib quyoshni kutarmish sharq tomonga yuzlanib Atır gülüm, atır gülüm, atır gülüm sevgilim Atır gülüm, atır gülüm, atır gülüm sevgilim Sog'inch dog'lab ko'ksini Quyosh ketgan yo'ldan
olmaz imiş kızını. Fakat yine atır gül sağınç dağlap köksünü. Kuyaşı ketken yoldan olmaz imiş kızını. Ters tamandan kün çıkkaç tolup şebnem koz yaşken. Hayretu araz bulan kayırlarmış kuyaşken. Atır gülüm, atır gülüm, atır gülüm sevgilim. Atır gülüm, atır gülüm, atır gülüm sevgilim. Geçer hayatım gülüm dilde yanadı bir iltica bir dadım. Men bir darbadar adam yolda geçer hayatım gülüm dilde yanadı bir iltica bir dadım. Bu dünyada yol köptü gülüm umrım hayalda. Gahı cenubke batı çıkadır men şimaldan. Atır gülüm sevgilim men kaylarga yelmeye. Ketip kaysı köçeden kaysı yoldan kelmeye. Gözlerini kadıp kal, kuyaş yenilir dilimge. Kel günümce karab kal, cünep gitken yolumge. Güller akşam çağda, oyge talar imişler. Kuyaş batken tarafke. Kara kalar show biznes olamidan gapirsak-da hozir anchagina bir sokinlikni ko'rishimiz mumkin. Oldinlari anchayin jo'shqin bo'lardi. Hozir qanaqadir faysiz, hit qo'shiqlar yo'q. Nima deb o'ylaysiz, buning sababi nimada? Bunaqa faysiz bo'lib qolganiga. Xo'p, bu vaziyatda ham har ikki tomonni ham aybi bor. Har ikki tomonni degani tinglovchi va ijodkor. Albatta. Ayrim xonandalar ustida, aktyorlar ustida juda ko'p deylik menga e'tirozlar keladi. Ya'ni bugun xalqimiz e'tiroziga sabab bo'layotgan qo'shiqlar, kliplar deylik. Nimaga yashayapti ular degan savol. Chunki ularning ham xaridori bor-da. Bo'ldi, mana gap shunda. Ya'ni ularni tegirmoniga suv quyayotgan odamlar bor. Ya'ni shunaqa ularni qabul qilayotgan muxlislar bor. Men aminmanki, o'sha sayoz yoki umuman xalqimizni g'ashiga tegayotgan ijod mahsullarini Madaniyat vazirligi qo'llab-quvvatlab uni ko'tarib o'rtaga olib chiqayotgani yo'q. Uni hech kim qo'llab-quvvatlamayapti. Uni kimdir qo'llab-quvvatlayaptiki, o'shani evaziga ular yashayapti bugun. Nima qilishimiz kerak degan tabiiy savol chiqadi. Ana shu savolga, demak, bu muammoga eng avvalo yana bir kere hurmatli prezidentimizga men rahmat aytgan bo'lardim, tashakkur bildirardimki, mana shu 2022-yil 2-fevralda qabul qilingan prezidentimizning qarorlari, 112-chi qaror, mana shu qarorda xalq ta'limi maktablarida, ya'ni o'rta maktablarda musiqa fanini chuqurlashtirish va musiqa fanini, ya'ni o'sha har bir o'quvchi ertaga maktab bitirayotganda attestatiga
biron bir sozdan biron bir sozni o'rganib va shundan baho qo'yilishini kiritilganligi bu hozir biz gaplashayotgan mana shu muammoni bartaraf qilishga, ya'ni bu ertaga 4 yil birdan keyingi yil bu natija bermaydi, lekin 5 yil 6 yildan keyin maydonga sifatli muxlis kirib keladi. Bu borada keling biz sayoz musiqalarni sal ortga surib sizdan bir qo'shiq eshitaylik shu joyda, professional bir chiroyli qo'shiqni. Xo'p bo'ladi. Yana o'sha aytgan gapimiz, sahna bilan kabinet orasida bir qadam, eslatib turaman bugun. Saylanım sen, çin yürekten, aydların ozi. Bu dünyama sen gereksin, kumrının yazı. Sen şanıma, sıyık tüzler, düzdüm o adı. Kabul eyle, kıygınımda, özlerimle. Sen şanıma, sıyık tüzler, düzdüm o adı. Kabul eyle, toy gününde sözlerimle. Sen bulursun durmuşumda bahtımın payı. Gün neyiz günün gecelerine asmanın ayı. Keşfini deneyenin cennet humayı. Kabul eyle toy gününde sazlarımla. Gül keşfini deneyenin cennet humayı. Kabul eyle. Söylediysen sana şahir men. Suygu yolun izlediysen aşık tahir men. Suycugun sen, gelcugun sen, ömrün ahir sen. Kabul eyle toy gününde güllerimle. Suycugum sen, gelcegüm sen, umrum ahir sen. Kabul eyle toy gününde güllerimle. Kabul eyle toy gününde. Hozirda endi siz vazir bo'lganingizdan keyin ijodkorlarimiz anchayin erkindek bo'lib qoldi. Buni ham ijobiy tomoni bor, ham salbiy tomoni bor. Endi oldinlari O'zbek Navo tomonidan qandaydir ishlar bo'lsa yoki oddiygina o'sha internetda so'kinsa ham chaqirilib, tanobi tortilib qo'yilardi. O'zingiz ijodkor bo'lganingiz uchun ham hamkasblaringizni ozgina taltaytirib qo'ygandekmisiz? Nima deb o'ylaysiz? Xo'sh. Keling bu jarayonni nafaqat ijodkorlarga, jamiyatga nisbatan aytaylik. Chunki o'sha taltayish bugun nafaqat ijodkorlarda, bugun taksista ham bor bu taltayish.
fermer de ham bor bu taltayish. Tabir joiz bo'lsa, sal haddidan oshish holatlarini ham ko'rishimiz mumkin. Mana siz ham ijodkorsiz, men ham ijodkorman. Lekin bizni tushunchamiz bugun shaxsan meni tushuncham nimani evaziga bo'lsa ham tanilishim kerak degan fikr yo'q menda. Lekin bugungi yoshlarda ming afsuski nimani evaziga bo'lsa ham men e'tiborga tushishim kerak. Hattoki kulgiga qolib bo'lsa ham e'tiborga tushishim kerak. Bugun bularni dunyo qarashida muammo bor. Agar mana shu internetdagi bular bo'lmas chiqishlari uchun yoki o'sha odamlarni g'ashiga tegadigan bir chiqishlari, boshqa narsalar uchun chora ko'rishimiz kerak bo'lsa, unda hammaga chora ko'rishimiz kerak. Jamoatchilik ham buni nazoratga olsa. Deyarli buni o'sha deputatlarimizdan tortib, umuman xalq vakillari ham demak buni nazoratga olsa va buni bir ovozdan biz qarshiligimizni doimiy ravishda e'lon qilib borishimiz, men o'ylaymanki, bugungi demokratik tamoyillarga mos bir yechimlar bo'ladi. Tushunarli. Endi hozir mana yuqorida aytganimizdek, ijtimoiy tarmoqlarda bo'lar bo'lmas reklamalar qilishadi, piarlar. Aytish joiz bo'lsa, ularning ishlari ko'proq shov-shuvli. Madaniyat vazirligidagi loyihalardan ko'ra nima uchun pressangiz yaxshi ishlamaydi bugungi kunda? Xo'p. To'g'ri savol qo'ydingiz. Demak, bugun Madaniyat vazirligini matbuot xizmatini, ya'ni shtat birligi 2 tadan iborat. 2 kishi ishlaydi butun vazirlikda. Butun vazirlikning faoliyatini yoritish uchun, demak, mana shu 2 ta dona axborot xizmati va mutaxassis ishlashi hamma narsani aytib turibdi. Atrofimizda bor imkoniyatlarni ishga solib yoritib borayotganimizda demak shunchalik bo'lyapti. Lekin men sizning fikringizga mutlaqo qo'shilaman. Haqiqatda bugun faoliyatimizga yarasha demak uni yoritilmayapti. Ya'ni Madaniyat vazirligi yo'nalishida bo'layotgan islohotlarni xalqqa yetkazib berishda munoqligimiz bor. Ya'ni juda katta kamchiligimiz bor bu borada. Biz pul ishlamaymiz. Ya'ni Madaniyat vazirligi budjetdan tashqari puli yo'q. Endi boshqa vazirliklarda bu imkoniyatlar birmuncha bor. Biz budjetdan pul olganimiz uchun har bir mablag' manzilli keladi bizga. Ya'ni bu pulni qayerga ishlatishimiz aniq oldindan. Biz uni boshqa yoqqa ishlata olmaymiz. Shuning uchun mana shunaqa force major holatlar, ozgina muammolar va albatta bularni otini islohot deydi. Demak, buni bosqichma-bosqich biz sekin-sekin mana shu muammolarni isloq qilib borsak, xudo xolasa siz ko'rayotgan kamchiliklarni ham albatta bartaraf etamiz. Azaldın tabat könglüm girip tarin senin Çara kıl kim buldu canım asru afgarin senin Ey azaldın tabat könglüm girip tarin senin Çara kıl kim buldu canım asru afgarin senin Dilberimnin mezhabı da yoktur resmi vefa Ey könül ne yerge yetkey nalayı zarin senin Sabırda yoktur resmi vafa Ey könül ne yerge yetkey Nalayı zarin senin Senin, senin, senin Ey azaldın taabat Könülüm giriftarin senin Çara kıl kim buldu canım Asrı afgarin senin Senin, senin, senin Çağda qaşımğa Tengri üçün kelbegim Bari körmüş bolğa men bir lahza didarin senin Can verir çağda qaşımğa Tengri üçün kelbegim Bari körmüş bolğa men bir lahza didarin senin
Şer içinde bulsa usruk, sözüge yok itibar. Kanıma bir gey tanıklık, iki ay yarın senin. Şer içinde bulsa usruk, sözüge yok itibar. Kanıma bir gey tanıklık, iki ay yarın senin. Senin, senin, ey azaldın ta abad, könlüm giriftarın senin. Çara kıl kim buldu canım, asrı afgarın senin. Senin, senin, senin. Könlüm giriftarın senin. Çara kıl kim buldu canım, asrı afgarın senin. Senin, senin. Ozod aka, endi oldingizda nimadir turibdi, boydan beri so'rayapman deyman. Endi mehmon kutmayapsiz, mehmonga sovg'a qilib qo'ydingizmi, ya'ni menga deb so'rasam. Albatta, bu sizga yangi yil sovg'asi. Yo'q-e. Unda yaqinroq borib ko'rish kerak ekan. Ha, bu sizga mana ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim, bu sizga o'quv qo'llanmalar, ya'ni foydalaniladigan, ayniqsa bizni madaniyat markazlarimiz bugun faoliyat yuritadi. Madaniyat markazlari uchun. Faqat va faqat madaniyat markazlari uchun o'quvchilarimiz, o'sha to'garakka tashrif buyurgan yoshlarimiz foydalanilgan. Endi to'g'risini aytsam, lekin madaniyat markazlarida o'quv qo'llanma borligini birinchi marta eshityapman sizdan. Lekin mana birinchi marta e'tibor bergan. Bu tasavvur qiling, 800 dan ziyod madaniyat markazlariga, demak, barchasiga aynan mana shu shakldagi qo'llanmalarni tayyorlab demak yetkazildi. Endi Boburjon, agar buni sizga sovg'ani topshirsam-da, sizga ehtimol o'zingiz ham yana bir qiziqib ichiga kirib, balkim takliflaringiz bo'lar kelgusida, balkim nimalarni yana joriy qilishimiz albat bo'ladi. Agar ruxsat bersangiz, shu kabinetda baribir bir siyosiylashib qolyapti-da, agar xo'p desangiz, bugun bayram, bugun bir xotirjam, bemalol erkin suhbat qilsak degandim, qarshi bo'lmasiz, maylimi? Albatta, men xursand bo'laman bundan. Endi mana hozir o'quv qo'llanmalar yurtimizda bo'layotgan o'sha madaniyat sohasidagi katta o'zgarishlar bor. Keling, mana shu umuman san'at yo'nalishidagi oxirgi yillarda yurtimizda bo'layotgan katta-katta islohotlarni birin-ketdan qisman sanab o'tsak-da, jumladan bu Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa institutini tashkil etilish. Bu rahmat. An'anaviy yo'nalishni va baxshichilik yo'nalishi uchun oliy ta'lim muassasasini tashkil etilishi. Yana bir yutug'imiz shu bo'ldiki, bu bizda konservatoriya huzurida Botir Zokirov nomidagi estrada institutini tashkil etilishi. O'sha o'zimni farzandlarimni bugun maktabga borib kelishlari, institutlarda ta'lim olayotganlarini ko'raman-da, bularni bugungi imkoniyatlari, umuman mana shu bugungi yoshlarga berilayotgan imkoniyat faqat va faqat havas qilishga, bizni faqat va faqat shu farzandlarimizni ko'rib, eh, sani yoshliging menda bo'lsaydi degan bir mana bir tuyg'uni inson xayolidan o'tkazadi. Berilayotgan barcha imkoniyatlar uchun men eng avvalo yurtimiz rahbariga,
minnatdorchilik bildiraman va shu bilan birga san'at olami ijodkorlar nomidan ham davlatimiz rahbariga o'zimni chuqur tashakkurimni bildiraman va o'ylaymanki sohada olingan rejalar 1 yil 2 yil o'tib albatta o'zini juda katta bir mevasini natijasini ko'rsatadi. Shaxsan meni mana shu lavozimda ushlab turgan narsa ham mana shu islohotlar. Ya'ni bugun islohot qilish imkoni bor. Ko'ngil qo'yibman, ishq otida kuyibman, bilmay ko'ngil qo'yibman, ishq otida kuyibman, tanlab-tanlab yor sevib, bag'ri toshni suyibman, tanlab-tanlab yor sevib, bag'ri toshni suyibman, sen meni sevmasang ham, sen meni tutmasang ham, sen meni sevmasang ham, sen meni tutmasang ham, tutaman, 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 tutaman. Sarsan bo'lma muhabbat, arman bo'lma muhabbat, sarsan bo'lma muhabbat, bir-biriga yetolmay, xazon bo'lma muhabbat, bir-biriga yetolmay, xazon bo'lma muhabbat, sen meni sevmasang ham, sen meni tutmasang ham, sen meni sevmasang ham, sen meni tutmasang ham, tutaman, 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 tutaman. Muhabbatning bog'lari nahot bo'lsa tikonzor, muhabbatning bog'lari nahot bo'lsa tikonzor, sen meni sevmasang ham, sen meni sevmasang ham, sen meni sevmasang ham, tutaman, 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 tutaman. Ko'ngil qo'ymasman, endi ko'ngil qo'ymasman, bevafoni suymasman, bevafoni suymasman, muhabbatning bog'iga qaytib qadam qo'ymasman, muhabbatning bog'iga qaytib qadam qo'ymasman, ammo tutaman, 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 tutaman. ikkinchi yil to'g'ri qaysidir ma'noda butun dunyo uchun og'ir yil bo'ldi.
Yani bütün dünya için ağır yıl oldu, muammolar yili oldu. Lekin şunga qaramasdan O'zbekistonda islohotlar va natijalar ko'rsatkichlari orqaga ketgani yo'q. Ya'ni yo joyida turdi, yo bir ikki qadam bo'lsa ham, ya'ni oldiga yurdi. Mana shuni o'zi bugun 2022-yilni xalqimizga bo'lgan bir barakali yil bo'lganligini e'tirof etish bilan birga 2023-yilda xalqimizga doimiy yil davomida xuddi bugungidek xush kayfiyat tilab qolaman sizga ham shu jumladan. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va muxlislaringizni bizni ham sog'intirmang. Sog' bo'ling, rahmat. Yangi yil bilan. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat. Nega chaman istamas yantoq sahrosidan kelmaydi beri axir qum saryongan shu avloq ne qilsa ham uning vatani nega chaman istamas yantoq sahrosidan kelmaydi beri axir qum saryongan shu avloq ne qilsa ham uning vatani shu bir yantoqchalik bo'lmasam bolam dema vatanim meni Şu bir yantoqchalik bo'lmasam, bolam dema vatanim meni. Beshigimsan allalar aytgan, eshigimsan kuzatib kutgan. Beshigimsan allalar aytgan, eshigimsan kuzatib kutgan. Har balodan avaylab, asrab, erkalatib kaftida tutgan. Har balodan avaylab, asrab Erkalatib kaftida tutgan Xizmatingda turmasam seni Bolam dema vatanim meni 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 Sarafbarlaring savlatiga dunyo bosh ekkan Samarqand u Buxorolaring faxrim mening shashmaqomlaring chorgoqlaring sarafbarlaring savlatiga dunyo bosh ekkan Samarqand u Buxorolaring tarixingni bilmasam seni bolam dema vatanim meni tarixingni bilmasam seni bolam dema vatanim Xizmatingda turmasam seni bolam dema vatanim meni Xizmatingda turmasam seni bolam dema vatanim meni Buyuk safar boshlading mana har qadamda qilding tantana Buyuk safar boshlading mana har qadamda qilding tantana Farzandlarim boshin silagan sendayin yurt ko'rmadim yana Dilbandlarin boshin silagan sendayin yurt ko'rmadim yana agar qadring bilmasam seni bolam dema vatanim meni agar qadring bilmasam seni bolam dema,